Bola, ужин cha qilaylik bitta. Lekin men ужин qilganman. Nima qilasan unda? Mayli, sizlar bilan o'tirib turaman. Oldingda vaqti zo'r bo'libdi. Qancha mana shu salkingni bitta yeb ko'rayda, o'zi qo'lim to'q, просто qiziqdimda, qanaqa ekan? Zo'r ekan. O'zi qo'lim to'q, просто ta'mini bilaydi. O, somsa keldi, somsa. Somsa keldi. Yo, men ужин qilganman, просто qiziqishga, man chiroyligini qarab bitta. Halokatmisan? Ha, уже shoshib qoldim. Ужин qilganman, olinglar. Qani shu shashliklardan ham bitta yeb ko'ray. O'zi ужин qilganman, qo'lim to'q, просто qiziqdim, zo'r ekanda. Bunisini ham yeb ko'ray. Sen rosta ужин qilganmiding o'zi? Ha, nima jo'ra shubha qilyapsan? Ужин qilganman, qo'lim to'q, просто qiziqyapman. Ha, jigarni ham ya. Shot keldi ham. 5 ga bo'lib ol. 5 kishiga 56 mingdan tushibdi, bola. Нормально. Nima, men ham to'layman. Yeding-ku. Man senga aytdim-ku, ужин qilib chiqqanman, просто sizlar bilan o'tiraman dedim-ku. Sen qornim to'q, to'q, to'q. Bizadan ko'p yeding-ku hozir, jo'ra. Ya man qornim to'q, man просто qiziqishga yedim-ku. Man endi счёт to'layman. Shu kirmay dedim, mana shu yoqqa kirmay dedim, qo'yinglar. Yo, sen вечно shunaqa qilgansan, Ya qo'y, bilasanmi? pastlik Qornim qilma, jo'ra. to'q Ya desan, qara, sanov, sanov, man qiziqishga yedim-ku. Sen kızsın ben fena. Sarışın dedi ben çok fena. Dedim.